Matbuot anjumanlaridan tayyorlangan lavhalar namoyishda davom etamiz. Usmonjon Qodirov viloyat davlat kadastr boshqarmasidagi jarayonlardan xabar beradi. Aholi, tadbirkorlar va umuman olganda yurtdoshlarimiz uchun kerakli bo'lgan kadastr tizimidagi o'zgarishlar qanday? Bu yangiliklar natijasida nimalar o'zgarishi mumkin? Mana shunday savollarga kadastr agentligi Farg'ona viloyat boshqarmasida 10 dan ortiq ommaviy axborot vositalari va blogerlar ishtirokidagi matbuot anjumanida javoblar topildi. Sohadagi yangiliklardan biri O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 8-iyundagi yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni xususida bo'lib o'tdi. Matbuot anjumanida boshqarma boshlig'i Nodirjon Mashrapov va tizim mutaxassislari yig'ilganlarga farmonning mazmun-mohiyatini tushuntirib o'tdi. Anjumanda yer resurslari, ulardan foydalanishda tengligi va shaffoflikni yo'lga qo'yishda qabul qilingan farmonning to'liq mazmun-mohiyati boshqarma rahbari tomonidan jurnalistlarga tafsilot qilib berildi va farmonning mazmun mohiyatiga ko'ra 2021 yil 1-avgustdan yo'lga qo'yilayotgan qo'shimcha o'zgartirishlar va qo'shimchalar aholi uchun qulayliklar va yangiliklar to'g'risida batafsil ma'lumot berildi. Ijodkorlar xalq bilan birga ishlash vaqtida bevosita kadastr sohasidagi yangiliklar va o'zgarishlarning targ'ibotiga ham katta hissa qo'shishlari mumkin. Bu borada esa mutaxassislardan olingan ma'lumot va tushunchalar keraklidir. Shu bois ommaviy axborot vositalari va blogerlar tomonidan berilgan savollarga mutaxassislar tomonidan atroflicha ma'lumotlar berildi. Usmonjon Qodirov, Kadastr agentligi Farg'ona viloyat boshqarmasidan maxsus.